bismilahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilari haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishhinlarni qizg'in qarsh olamiz man abdulloh yalqul qadrli ko'rinmanlarimiz bugun ikki ming yigirma ikinchi yil o'n uchinchi bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan sharq turkistonga aloqadar bo'lsin voyoki muhim muhim unda bo'lsa bu haftadagi a muhim xabarlarga ko'z yugurtishni boshlasak bu haftadaki birinchi muhim xabarimiz xitoy bu yili harbiy hamhotini yana oshirdi mavzuli xabarimiz bo'ldi ammalarga ma'lum bo'lgandek albatta xabarni mazmunida so'zlab o'timiz xitoy tarixida bu yilqi harbiy hamhot harbiy ishlara ayrian mablag'niki hech qachon bo'pboqmagan darajada oshirilganlii

qi ta'kidlab kelyotgan bir davlat shunaa xitoyda 2 aviamatka bor hozir amerikada o'n bir aviamatka borlii bildirilgan bu xabarda xitoy bosh ministri likoch bu xitoy xalq qurultayida borgan xizmat do'kotida bu yil zamonaviy harbiy ashyo obortini bu obort sistemasi zamonaviy harbiy mulk boshqurish sistemasi va qurol jobdiqlarni zamonaviy boshqarish sistemasi qurilishini Tizlidishni pilalla do'qdeb, do'kolatbaydaqtay, bosh ministerlik o'jan. U yana jang tayyorligi va jang mashqini kuchaytitganlik haqida va'dabardi. Ya'ni bu berayotgan bir signalda harbiy chiqimni oshirish orqali Xitoyning iygilik huquqi, bexatrligi va taraqqiyot manfaatini quvvatmoqchi bo'lganligini bildirdi. Amdagi Xitoy bu 5-martdagi davlat mudofaa xamchotidan qanchalik mablag' selindi. buayrildi deganda de bir trillion to'rt yuz ellik milliard yuan xitoy puli ya'ni yigirma to'qqiz milliard to'rt yuz yetmish million dollar ayrilganligini e'lon qilgan xitoy xitoyni harbiy hamjo'ti uda yetti yil ilgarki yetti yil bir xonalik ish suratini saqlagan bo'lib bu yillik ish surati yetti butun o'nda bir persent bo'lgan bu ikki ming o'n to'qqizinchi yildan buyon eng tez oshirilish bo'lib hisoblanadi ekan bu yilqi oshirilish bilan Xitay müdafiə hamkötünün aşürləşi izchil halda qoşun dövlətlərinkə və Amerikanın diqqətini tartıb gəlməkdə. Şunincə Amerikanı məyli Tayvan məsələsi boçun ətraftdəki Xitay qoşunu bu dövlətləri hərbi cəhətdən Xitayının bu yerdə zəmimərlik qilishdən qorudub qılış üçün davamlı qalıbda bu dövlətlərə yiqındın münasibətini güclətip Amerikanın o tərəfdə durduğunu bildirib gəlməkdə. Amma Aral maslasi bo'lsin tayvandan tortib atrofdaki orollar talash tartish qolgan masala janubiy deozdiki amerika denoz armiyasi uning havo har ikkita shunaqa hindiston bilan bo'lgan chegara talash tartish masalalari hammanlarga ma'lum albatta biz buni kunli xabarlarda bo'lsin yillardan buyon beryapmiz atrofdagi davlatlarniki xitoy bilan bo'lgan munosabatlar haqida xo'sh ikkinchi xabarimizga kelsak tayvan xitoyning tayvan strategisiga qarshi turani bildirdi albatta bu shu yaqinqi bir qancha oylardan buyo kuchlik har haftadami muhim xabardarmizmi beryapmiz xitoy tayvan munosbati ziddiyat amerikani uni tayvanni qo'llashia xitoyni onshi xilma xil ishboatlarni bildirayotganligimiz amal ma'lum kun tartibidan tushmagan masalalarnin biri albatta bu xitoy bushu ikki yig'inda

davomli xuddi bizni masligimiz bu ichki ishimiz bo'lgandek xitoyning bu shui bu ko'kamilligi hammamizga ma'lum Tayvan tayvanu darhol xitoynin bu so'ziga inkos bildirib tayvan cho'nquruqliq ishlari kengashi javob badan buso'ziga xitoy xalqaro qonun tuzumiga buzg'unchilik qilish ko'ngil bo'lmay javobdi shunday deydida xalqaro qoida tuzumga ki, buzg'unchilik qilish ko'ngil bilmay xalqining turmushini oldibilan xitoy o'zining xalqining turmushi va baxtsi odatiga bo'lgan haqiqiy potsiyasini yaxshilishi kerak demokratik islohot va tengponlikni ilgari surishga ahamiyat berishi kerak deb javob Ke bergan keani tayvandagi ko'p sonliq xitoy xalqi ya'ni ko'p sonliq tayvandaki xalq xitoy yo'l qo'ygan siyosiy ramka harbiy tahdid va diplomatik bostirishga qat'iy qarshi turdi demokratik tayvan bo'lsa ryu tinch muqim kuch deb bu so'zlarni ishlatgan shundaq qilib tayvandagi ko'p sonli xalqni xitoy kompartiyasining mustabid hi qubul qilish niyati yo'qlii bildirgan xo'sh e, yana bir muhim xabarimizga kelsak albatta bu yuqoridaki xabarimizga e, ham munosibatlik bir xabar hamdi yqdii tayvanning xitoyga bo'lgan ishbodisiga munosibatlik xabar deyishga bodi amerika amaldori ukrainaning qarshiligi tayvanga ulgi oladi degan so'zni ishlatgan bu yerda hammamizga ma'lum yani ukraina bilan rossiyaning har qanday jihatini solishtirsak harbiy jihatdan bo'lsin iqtisodiy kuch jihatdan bo'lsin ukraina hech bir narsa emas rossiyani oldida ya'ni shunchalik ojiz davlat turib bugan hammasi xabarlarda ko'rib turyapmiz e, nimini qurbon bo'lishdan qat'iy nazar rossiyaga qarshi kurash qilyotidi jang qilyotdi bu amerika amaldori Reuters bi rotersnxbari bu amerika davlat mudofaa ministrliinin strategiya pilan va iqtidor ishlarga mas'ul yordamchi ministiri mara karlin o'ninchi mart o'tkazilgan kengash palatasinin isbot yig'inida yuqorgi so'dlarni qilgan ya'ni Ukrayna'ya, Ukrayna'dan örnek ediş teyven. Tayvan. Karlin'den bildirişçe o sözü dedi ki, nöbette Ukrayna vaziyeti Tayvan için tetkik kılış kıymeti gibi bir mesele, Ukrayna meselesi. O Tayvan'ın kandak kılıp, tempunsuz karışlık körüstüş iktidarını aşırıp, halkını tayarlık kılışkı ündeşke ihtiyaclık geldiğini bildirdi. Ukrayna kanda kılıp, özü az durup, her bir cahitini aciz durup, hozir rossiyaga qarshi kurash qilayotgan bo'lsa tayvanni o'z xalqini buningga hozirlash kerak chunki xitoy bilan tayvanni o'tirishni harbiy jihatdan iqtisodiy jihatdan selishtirish mumkin emas ham shundaq tasiz kuch bo'lgan bo'lsimi buningga hozirlash kerak buningga ehtiyojliq tayvan doirir buni qilish kerak agar xitoy tayvanning igilik huquqiga daxli tarruz qilsa ukraina xalqining rossiya kuchlariga qarshi turish harakatini o'rnak qilib o'zini mudofaa qila oladianliini bildirgan Tayvan mı bunu kılalaydı o? De. Yani şu Amerika'nın siyasi, herbi e, işlerine mesul yardımcı taşkı işler Jessica Lewis, Jessica Lewis, hanım bu sebebi, Kenaş Palata azalırıca Amerika'nın Tayvan'ın Ukrayna'da gayet zor rol oynayan koral sistemesini seti verişe devamlı ündeşin talep kılgallıkını bildirgen. Ha, Amerika'nın bu koral sistemini Tayvan'a Tayvan teyben seti verişe kerek bunun ündeşi onlara Çünkü bu, ukrainada n zo'r rol o'ynayotibdi bu qorolimiz deb va tayvan ukrainanin zapas kuch islohoti va xalqining jang tayyorligidan uygunishi kerak degan bu so'zlarni ishlatgan boshqa nurg'un davlatlarga o'xshash amerikaning tayvan bilan rasmiy diplomatik munosat bo'lmsi dedik. xitoy bilan diplomatik munosabat o'rnatgandan <laughs> keyin tayvan bilan u'zganliindi lekin davomliq qo'llayotganligi Amerikaning hammamizga ma'lum xitoy shundoq tayvanning mustaqilligi to'g'risidagi har qanday so'z harakatga hozirgacha chihanshi qandoq bir <laughs> davlat tayvanni qo'llab qo'ysa yoki uning bir siyosiy tamsilchisini o'zini davlatida och qo'ysa shu zamon uningga har <laughs> xil jazolarni har xil munosabatni uzish to'g'risida tahdidlarni sevib kelayotganligi hammamizga ma'lum shunaq o'tgan oldingi haftadami amerikadanishu xitoyni amerika bosh alchisi yanvar oydimi Amerika tai seib amerikadan tayvan mustaqilligi rig'batlantirishi ikkiho davlat o'trasida harbiy to'nish keltirib chiqarishi mumkin deb bu so'zni ishlatgan edi xo'sh yana bir muxrizkelsak amazonning ta'minlash zanjirining majburiy amgakka hetishli kanligi haqida doklat e'lon qilindi bu haftalik muhim xabarnan biri edi Foyda olmaydigan bu doklatni kim e'lon qildi Foyda olmaydigan tashkilot deb tutunilgan texnik oshkorliki qurilishi namliq bu tashkilot yangi bir doklat e'lon qilib dunyodagi hammamizga ma'lum eng cho'ng shirkatlarning biri bu amazon shirkitni ta'minlash zanjiridi nurg'ul'an uyg'urlarniki mo'shada majburiy amgak sistemasida ishlitilayotgan xitoydan kelyotgan shu xitoy ish zavodlarda majburiy amgakka selinib ishiltilgan uyg'urlarga chetishliq ishganligi bunu qo qatnashib qolganlii amazonniki bu doklatni e'lon qilgan doklatda elektronliq sda amazonn Şərq Türkistandakı Uyğurların məcburi əmgəklərdəğın əmgək, əmgək lagirlərinə çatışlıq Xitay təminatçıları ilə həmkarllaşdığı oturuq qoyilğan məzkur tədqiqat qrupunun dökulatında Amazonun təminatçılar içində Xitayının 5 texniki şirkətinin 5 texniki şirkətini bayıqanlığı bu tədqiqat vasitəsilə bunların hamısının məcburi əmgəklərinə çatışlıq işi gördüyü tilgilədilən dökulatda shirkiti konshu texnologiyasi lansi texnologiyasi qatorliq uch shirkat va boshqa shirkatlar hammasi bu majburiy amgakaeisli degan narsa o'tirib qo'yilgan egilishi yuqorqi shirkatlar amazonni dmarkai ahli iqtidorliq yoratu to'rt yurishlik qutisi va kichik o'yin control susi fire tv qatorliq elektronlik mahsulotlarni ishlab chiqarishga mas'ul shirkatlar doklatda ko'rsatilishicha amazonni ta'minlash o'lchamida amgakchilarning huquqini qo'glash to'g'risida iniq belgilama o'ttirg'i qo'yilgan ta'minlaguchilardan har qanday shakldaki to'xtam va ra'ni shakldaki majburiy amgakka solmaslik talab qilindi kanda amazonniki o'zinin taminlaha talab qilannarsa ammo shundoq turibmi buni sal qaralganliqdan xitoy shirkatlarda bu uyg'urlar n shundoq majburiy sh en hıflapçı kılgın dokula sunulur. Amazon'un bayanatçısı Erika Erika e, Reyno'su bunun cevap verip, kişilik hukuku dahil eteriz kılgınlık doğrusu ki ayıplarına ıstah muamele kılgınlıkını eğer mecburi emgeki ait delil ispatla, tepilse, kubul kılınsa derhal hareket edilip Temelli güçlerine özleri mesulat işleyip çıkarılan rahimlerinin kanun nizamları boyunca Amazon'un ta'minlash o'lchimiga rioya qilishga chaqiri bildirdi Xoş, yana bir muhim xabarimizga o'tsak dunyo ayollar kunida turkiyada xitoyga qarshi zo'r ko'lamlik yurish o'tkazildi hammamizga ma'lum qadrli ko'rmadirmiz e, sakkizinchi mart dunyo ayollar kunida albatta turkiyalan e, dunyoni har qaysi eylaridagi xalqimiz xitoy tajovuzchilarni vatinimizni elib beryotan Ə, insan təsəvvür qılğusuzları da bu qız ayəllərə qarşı ən asirləşəlişəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəcəyəc turkiyani oltmishnecha istanbuldan boshlab oltmish necha viloyat shaharlarda o'xshash vaqtda o'tkazilgan o'xshash kunda o'tkazildi shu jinoyatlarga bir diqqat e, diqqat qo'zg'ash bu yerda bo'layotgan ishni kun tartibiga keltirish ko'k yurish temasida o'tkazilgan e, bo'ldi bu sharq e, turkiston jamiyati xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi turkiyadagi ang chong e, ijtimoiy tashkilotlardan biri bo'lgan İHAHA Yaşlar shobisi ve Türkiye'deki har qaysi ayollar jamiyatida birlikda tashkiledi bu faoliyatni albatta faoliyatda shu vatanimizdagi xonim qizlarni chekiyotgan inson tasavvur qilaolmaydigan tilg'a elishdimmu nims qildian tilg'a elishima insonnin tini shu'rkindigan ana shu jinoyatlar kun tartibga keltirilgan bo'ldi istanbulda o'tkazilgan faoliyatda istanbuldagi faoliyatga 2000 ga yaqin kishi qatnashgan bu faoliyatga bu faoliyatda shu sharq turkiston nuzgum sharq turkiston nuzgum kuldirva oila jamiyati raisi munavvar o'zuxonim bayonot e'lon qilgan bo'ldi bu bayonotda mshu xitoy rejimi sharq turkistonda degandek bu jinoyatlarni dunyoda misli ko'rilmagan bir jinoyat ekanligi buni butun dunyoga chaqiriqida bayonotida elbette sizler hep de köyde ayrılma hem kuyuldu bu. E, bütün İslam dünyasını, bütün dünyanı bu yerdeki Ayal hanım kızlarının ki e, e iyi çıkış, bunu kollaş hakkında beyan edilen kabul edin. Şimdi yeniden Refah Partisi'nin ki e, İstanbul Şöbesi Reisi Setanay Kanar Hanım'ın söz kılıp Şarkı Türkistan'da Hıhtay'ın zulümü kalgan kalan kız ayarlar bizden kıyırındaşırımız. Biz ular için mücadele kılışımız gerek. Kız ayalılar, her günü Әр vaqt qimmatlidur Бүгін faqat 8. marta bu yorga chiqib Әр күні har kuni bular igi chiqilishi bularning masalasi o'tir qo'yilishi davomliq buni kuntar tutishimiz yordamdi bo'lishimiz kerak degandek mazmundagap qia bodi orqadan hordava partiysi sharq turkistondagi qiz ayollar nomi musulmonlarnin bir porchisi ekanligi buni unutmasligimiz kerakligi haqida so'z qildi ammo afsuski dunyo xalqinin xitoynin sharq turkistondagi zulumlarni ko'rmas zulmlarni ko'rmas bo'lib olganligini bildirdi shuna orqadan hijab saparvarlik munibirini istanbul vakili murvat jangiz xonim xalqaroni xitoyni sharq turkistondagi ayollarga ijro qilayotgan diniy shaklimi va har xil zulmlarga sukut qilayotganligini musulmonlarning o'z qarindoshlariga ega bo'lish mas'uliyati borligini bildirdi xo'sh amde bunida manbu yuqur degandek oltmish necha viloyatda o'tkazildi mayli nuzgum jamiyati bo'lsin va shu yerdagi deyarlik oltmish necha viloyatdagi tashkilotlar e, bo'lsin e, maxsus istanbuldaurn e, kishilar shu faoltyiliiz avvalligan hammayda o'xshash kunda o'tkazilgan bo'ldi dedik. shundaqila istanbuldaki ham o'xshash kunda bu faoliyet ko'pincha istanbuldagi faoliyat kashda o'tkazilgandi shu kuni ham 8. mart munosabati bilan dunyo bir turkum uyg'ur va turk ayollar xitoyning istanbuldagi konsul xonasi oldidimi u yerda axborot e'lon qilish va xitoyni ili berayotgan jinoyatlar haqida bir bayonot e'lon qilib namoyish va bayonot e'lon qilish faoliyati o'tkazgan bo'ldi xo'sh yana bir muim xabrimizga kelsak BDT hay'atining sharq turkistonni ziyorat qilish vaqti bekitildi qadrli ko'rimanlarimiz hili uzun bo'ldi biuma dunyo xitoydan talab bu masalani yo'l qo'yish kerak

kabul kılmakta yıllar sürdü bu kendi tatlıkan buldu. Akırda biz ötken hep de bu bir kitle geldi ki akıda. Hep de işçide haberimiz zaten verildi. Hem şu beşinci ayda Hıhtay bunun ziyaretini Michel Bachelet'in ki BDT kişilik hukuk adi emeldari bunun bilen bunu hayatının ki ziyaret kıldığı alıkı bir kitle bir ziyaret bu.

mendan burun meni ishxonamdagi bir hay'at berib oldin tayyorlik qilib uyadagi qildigan e, ishlarni e, tayyorlab turdi deganni bildirdi ammo lekin birlashgan davlatlar tashkilotini sharq turkiston haqida tayyorlagan bu dokulat haqida hech qanaqa gap qilmadi e, hammamizga ma'lum uch yil bo'ldi bu biz tayyorlaymiz degii uch yil takshirish te har xil kishilar bilan ko'rishish orqaliq xitoynig sharq turkistondagi jinoyatlar haqida isbot to'plashni boshlagan bo'lib bultir o'n uch kun Michel mishel bchii bayonotchisi mazkur doklatni bir necha hafta ichida e'lon qilishga va'da bergan edi ammo keyin olimpik maslasio kirdi xitoyni olimpik munosabati bilan uni kechiktirishga olimpikdan keyinhamsharq turkistonni ziyorat qilish qo'shilhaqidagi vəbəqəlləki digəndəki nurgun xəbərlər çıxdı. Hamısı biz təfsili şü öz vaxtında sunğan bulduq. Bu müqəttiq ayibləndə və hələ ham ayiblinə vətidi. Hazır barman deyilmən bolsun məsəl başıncoydan sən təyarlını poğan BDT-nin döklatını, Uğur loğ haqqıdiki, Xitayın cinayət raqıdiki bu döklatnı nimişə qeydən qılmaysan hazır deyə hazirgəçə besim buluyordu bu niməgə iş məlumduruşa BDT şəxsilik hüquq ali əməllərindən 2005-ci ildən buyn qıtunca etdim. sharq turkistoni ziyorat qilish yo'lda bosa amerika tashqi ishlar ministri antonio blinkon anglya tashqi ishlar vaziri li tras va turkiyaning moavin tashqi ishlar ministri sadat onal oldingi hafda kishilik huquq kengashda so'z qilganda birdak sharq turkistandagi kishilik huquq dafsandhii masalasidan indish qiliayotganligini bildirgan edi blinkin yana ba sharq turkiston haqidagi kishilik huquq do'kolotinin e'lon qilinishini kechiktirmasligini ham talab qilgan edi hammamizga ma'lum shuning bilan birga kishilik huquqini ko'ritish tashkiloti va xalqaro kechirim tashkilotini o'z ichiga olgan 195 yuz to'qson besh kishilik huquq tashkiloti sakkizinchi mart kuni dal dunyo ayollar kuni kuni c miktub e'lon qilib bedeti kishilik huquq ali amaldoridin mazkur doklatni kechiktirmasdan darhol e'lon qilishga chaqirgan edi e'lon qilishga va'da qilishing kerak san tayyorlanib pog'onasin nima ishqa e'lon qilmaysa Birləşmiş Millətlər Təşkilatı Kişilik Hüquq Qenəşinin üzv dövlətləri və küzətküçülərinə döklətin məzmunundan dərhal xəbərdar qilishini tələb edir. Afsuski, özünü bardıqanlığın elan qıldı, amma döklət haqqında bir ağız qapmadı. Şunaqla kişilik hüququnu kütüş təşkilatının icraiyə əməlləri Kenes Ross bedeta kishilik kengashidan uzun dunbuyon kutayotgan sharq turkiston haqidagi doklatni e'lon qilmaslikdan anish qilayotganligini qilyotganligini kechiktirilmay e'lon qilinishining ziyonkashlikka uchirg'uchlarga fayli ekanligini bir davlatning qanchalik kuchlik bo'lishidan qat'i nazar o'zini xalqaro qonundan ustun qilib olishiga yo'l qo'yilmaydiganliini bildirdi xo'sh endi bu xabarga yana munosbatik bir xabar oxirgi albatta bu e'lon qilingandan keyin yuqoridaki shinjoyda qilindigan ziyoratga bu ta'kidlangankin ziyorat yoin bo'ldi deb amerika xitoy chaklimsiz takshirishga yo'l qo'yishi kerak degan bayonot baon boldi san qo'shilibsan axiramda ammo buni bir sharti bo'lishi kerak xitoy oldin tayyorlagan soxta sahnalar bo'lmasligi kerak degandek bir bayont e'lon qiln bo'ldi bu xabar roters Iı, haberde Amerika hükümeti 9 Mart Hıhtay rejimini BDT kişilik hukali amaldarı Michel Bachelet'in ki Şarık Türkistan ziyareti de şu sözge de katkılaydı. Barlıq çaylarını sen bir gitmeysen, bula halıgan çayını, barlık çaylarını ve şahslarını tosalğusuz, nazaretsiz ziyaret kılalışıga kapaletli kılış gerek Hıhtay. Andın bu samimi, rast boğan bir ziyaret oğan buldu.

emiliyette Xitay'ın siyasi teşvikatını kullanarak buluyorlar. Çünkü oyun buldu. Eğer kandak bir tarihte arlasa, Xitay'ın Şerq Türkistan'daki bastırış kılmasıdan tenevileşiga yardım kılarlar oldu diyor. İntayın muhim bir noktalar bu tekrar çıktı geçtik. Krokriyana bahçelit ve onun hayatının bir kıtımlık şençilik ziyareti buluşu üçün, bu kıtımlık ziyaretinin vekşilik, korulaşka ve kişilik hukuk defsendikçilik gibi uçurgan rayonlarını özgü geliş gerektiğini, Bahçelik'in çokum Şarkı Türkistan'daki Uygurlar ve kollektifler bilen ayrım uçuruşa alışı gerektiğini bildirdi. Evet. Elbette biz bunu aldığımız iki küllerde inşallah körümüz ziyaretinin kanlık bulduk. Allaki. elbette bunu dünya yakından kürsüp kilovatkan bir masli al uchun balkim naq maydondami bularni oqig'i tushib turib berilishi mumkin inshaalloh xayrlik bo'lishini umid qilamiz albatta xo'sh yana bir xabarimiz kelsak bedeti ukrainadan boshqa davlatlarga ko'chgan musofirlar sonini ikki milliondan oshqanligini bildirdi qadrli ko'rirmanlarimiz endi bu urush deganmasubir bao t hammamizga ma'lum bu e, her kuni bu e'lon qilinib bir qancha kun o'tdi hozir bunga aiai buyadiki har kuni urush to'xtamay davom qilyottidi har kunlik son e, hozir bu xabarni biz sizlarga usunyotgan vaqtida albatta bu sonlar yana qancha yuz minglg'an oshib ketgan bo'lishi u shaksiz e, bir masala birlashgan davlatlar tashkiloti musofirlar ishlari oliy komissari e, filippo grandi e, bu haqida so'z qilib yigirma to'rtinchi fevraldan boshlab ya'ni rossiya ukrainaga hujum qilgandan boshlab sarigardan bo'lib o'z yurtini tashlab chiqib ketgan kishilarninki musafirlar sonining 2 millionga yetganligini bildirdi BDTning sanliq ma'lumotlariga asoslanganda ukrainalik musafirlarning yarimidan ko'pragi polshaga o'tgan polshadan qolsa musafirlar tartib bo'yicha vengriya slovakiya moldova ruminiya rossiya bilarussiya va yevropaniki boshqa davlatlarga kaytganligi bildirildi shundaq qilib bu musafirlar mahkamasi ukraina vaziyati teximu kaskinlashgan taqdirda butei davom qilyotadikaskir shaklda davom qilyottadi to'rt millionga yaqin pufrani ba'zi manbalarda besh olti millionni sib ka deyilyottdi hozi xabarlarda bu to'rt besh million fuxroniki davlatdan qaytish ehtimoli borligi to'g'risida ogohlantirish bagon bo'ldi xo'sh

Onun bildirişçe Xi Jinping Hindi Tinç Okyanusu hükümranlık kılışını planlayan bulup Hindi Tinç Okyanusu bazı kılıp Amerika'nın ordunu almakçı ve dünyadaki birinci çok küçük i̇şte... ayınlaşka asas salmakçı bulgallıkını bildirdi Xitaynik. Xitaynın maksadı Amerika'da muşunak işkeli ki emmez gibi adamın durgun tetkikatla da değil oldu. Andrev Şirriyene biz Avrupa ve Hindi Tinç Okyanusu'ndaki kaidelerine asas kılgan tertipnin erkin xarakterni saqlab qilish uchun atirishishimiz kerak shundoq qilis shiin xitoyni amerikadan eshib ketgan dunyodagi eng kuchli davlatga aylantirishga urinayotganligini so'zlarga ilova qildi smaqsai bu bunia diqqat qilayli andre yana geopolitik tahtidni kelgusida tor hujumi texnikasishuna avstraliyanin tor mudofayasini kuchaytirishi kerakligini shuning bilan birga uzluksiz taraqqiy qilayotgan uchuq iqtisodga

Ukrayna gata cavuz kılgallık için. E, ee, Deydik ya eğer Hıhtay bu imbargolar gari ayıkılmağa taktirde üç el iş tedbirlerini kolun işi mümkülük yakada agahlandırgan deyken, Hıhtay taşkışla menesirliği bununla narazılık bildi mm -hmm. de bu mm sözlüğe. -hmm. Cevleyen 9. Mart ilan kılgan bayanatı da, Aksaray bayanatçısı Gen Saki'nin imbargolarına alakadır sözlerine cevap kaydırıp, meselelerini yani ilgili kapta mı dedik, onun aldığı mı dedik, bu urush boshlangandan buyon davomli holatda bu embargoning bu jazoni hech qanaqa faizi yo'q deb rossiya taraf turayotganligini bilmi masalalarni hal qilishning asosiy va unumli yo'lini embargo emasligini bildirdi xitoy turlik bir taraflama embargolarga yoki amerikaning chegara hal qilgan sotchilik huquqini e, yurgizish urinishi qarshi turdi degandak narsalarni sapsatlarni sotgan bo'ldi yani. endi j vashington hukumatining ukraina maslasi va rossiya bilan bo'lgan munosabatlarni muzokara qilganda Xitayın endişələrinə diqqət qələşi hüquqi və mənfəətli ziyan etdirməstik kerak. Mənim mənfəətim mühim. Xitay öz fuhralarından və şirkətlərinin qanuni hüquqlarını və mənfəətlərini qoruduş üçün bütün zəruri tədbirlərin yolunu qoydu dedi. Uyadı üləyətqan və milyonluğun öz yurdlarından ayrılışq məcbur olan milyonluğun insanlar ilə mənim nəmişəm. Mən öz əmimin nəmişi qarayam. Ақсарай баянатысы Ген Сакеттің бүгінгі баяндатында Қытайның қазіргі қадар Рессияға қатылған имбарголар имбарголарға риаи қылғандығын, бірақ имбарголарға риаи қылмаса, бұның Американың өш ілш тәдбирлерін қолдануы қа тұрт ке болдығын біз бұл уақта бізге түниш болған стратегия мутахасси Анқара Хажетпе тарих факультеті оқытушысы doktor Erkin Akramdan zade Amerika qandaş öç aldı və agar 3 elə çıxdı 1 niyə qoymuq bizə qandaş öç aldı biz bunu soruduq biz sözünə diqqət verəylər anladılar qəna. Kinki illərdə məşə Uyğur məsələsi ilə çetişdiqan bağlığam vəzi jazalandırış batı Amerikada. Bu dəmdə Rusiya Ukrayna uğruşu ilə birlikdə burun şu bu, iktisat ticari yüksek teknoloji ceddeki ambargolama ıhtayıgıma təsir yetküzdü. Bulup mu pul muamilesi cetteki e, bazı tosaklıklar yaşanıdı. Hazır bu cengden tüpeli dünyanınki ki e, iktisadiye təsir yetküzdü, ticari etkime təsir yetküzdü. Bulup mu mu şu işlep çıkırış ve şundakla tedarik e, bu zincirli digen zincirlemi e, buni yanidan qurib chiqish uchun xitoy uchun bir to'saqlik buning bilan birlikda chet eldan ei kelgan hammaab xitoyniki import qilan bu hammaani ozilishi bilan xitoynini taraqqiyotigami bir ta'sir yetkazdi deb o'ylayman buyerda ukraina russiyan orisindagi bu jandan tufayli bu ıı, amerika bilan g'arbiyani yevropa bilan birlikda bu ə ittifaqlanma güclənmişlənən oldu. Yəni Xitayınki o şəng yəni ipək yolu strategiyası nə məqsədə qula laydı? Çünki Xitayınki məqsədi Xitay bazarı ilə Avropa bazarını bağlamaq idi. Bu bağlaşma həm də bundan dinkimə qıynanılan boludu. Rusiyaya ilib bağan bu ambargo ə, ə qarda Xitayıma hazır ködə bu ə Xitayınki tirciyanlığı qarşı məşu g'arbliklarningi e, bismining qandoq bo'lganligini buyedami xitay ko'rgan bo'ldi xitaynini bundan keyin tiima asta e, oldin ish qilishga majbur qilyoidi buyerda tayvan masalasimi bo amerika tayvanga t ko'nil bo'yoii p ko'plab bu dastaklarni qo'llashlarni boshlayodi buhu qurаl yani tayvanғa ilib boрgan xitайnың

priyadan üzülüb keçir. Şununla bununki tətildən çox zəni var. Yəni zırvı keçən çərda Xitayğa həm siyasi cətdən xalqara münasib məna da, həm də bu iqtisadi, ticarə, enerji, yüksək texnologiya cətdə Xitayğa bir pisim meydana gəldiyini düşünürəm. Köp tük köp rəhmət edimis, hürmətli doktor Arkin Əkrəmə Nöyde kıska gızlık güzel bir cevap oldu. Yeni bir mühim haberimiz gelsek. Aralık fond Uygurlar hakkıdaki kararı sebeplik Hıhtay'ın tehdidi gösterdi. Kadirli görmelerimiz. Bu haber Amerika avazının haberde verildi. Hıhtay 9. Mart. Yani şu Hıhtay. Yani kökeme Hıhtay. Ne mi desek? E, Sözle ayiblash bilan ayblah xitoy bilimiz 9 mart nurvigiya igilik huquq boylik fondining Sharq turkistondagi majburiy amgaki chetishlik xitoy shirkatini mablag' silish doirasidi chiqarib tashlash qaroriga qarshi taidsan bu fondni xitoy tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi jolijan charshanbadaki qarolik muhbirlarni kutiblish yig'inida E, biada yana sabsatsetib Şərq Türkistandakı məcburi amgək məclisinin Xitayğa qarşı küçlər tərəfindən uydurulğanlığını heç qandaş paqit əsası yoxluq haqqında qayıtı bildirdi. Qadirlı kürəmlərimiz, yəni dünya toyub getdi, dünya səskinib getdi. Xitayın bu rezillikidən, Xitayın bu numuslıqidən müşunçü olan milyonluqan dəlil isbat et. Yani, Bunundan başqa qanda dəlil isbat usuldan Xitay. Yani dünyaya normal aklı ve insanlığa kandak delil ispat gereken. Çünkü valla videoluk, her kıl sünyem radarlık, bunki valla güvahçıla Hıhtaya'nın zulmünün bir vasıta yaşa. Yani numus kınmasın, Hıhtaya karşı güçler tarafından uydurulur Allah'ı hiç kandak paket asası yok. Paket, kandak paket gerek sana. bu şundak zalimlığa, bu şundak tecavüzçülüğe, aslında bunların anlaydığı anteli başka. Başka bir til hammalaga ma'lum va deydiki bu biljirlab norvegiyani igilik biz norvegiyani igilik huquq bu fond degani xitoy jazob ama yolg'on xitoy ayblagan bu fond qanday fond deysanlar dunyodagi ang chong fond tashkiloti bo'lib e, igilik huquq boylik fondi ikki ming yigirma birinchi yilning oxirida bozor qiymati bir milliard uch yuz sakson bir million dollarga yetgan mazkur tashkilot yettinchi mart fondning shu axloq hka tavsisiga binoan xitoyning tanarka kiyim kechaklari va uskunalarini ishlab chiqarguvchi shirikti linin guruhini o'zini mablag' silish doirasini chiqirayotganligi uchun xitoy bunda qas buning sababi linon shirkitinin kishilik huquqi ig'ir dex, ig'ir dahli tarvuz qilgan va qubul qilg'ili bo'lmaydigan majburiy amgakka chetishliq ekanligini e'lon qilib turib buanemis doirasi chiqirib otgan va igilik huquq boyliq fondi o'ziniki bayonotida shu e, igilik huquq boyliq fondiniki linin grohida nol butun o'nda ellik to'qqiz prosent peyi bor bo'lib qimmati taxminan bir yuz yetmish million amerika dollarga yetadr ekan bu narsadan buni mablag' solmaymiz buyoga bu e, nimasini tortgan gapda dna lenin mazkur fonddan butunlay chiqirib e'tilgan bu nimadan keyin nuriyga egilik huquq boylik fondni bayonotida yana xitoyning sharq turkistondagi kishilik huquqini dafsanda qilish qilmishining kam umumlas bu yerda ishlab chiqarilgan ha bu yerda ishlab chiqarilgan yoki seti eingan to'qimachilik mahsulotlari paxta qatorliq mahsulotlarning majburiy amgak bilan munosibatlik ekanligi to'g'risida yetarlik va biz qolimiz ishib qolmaydi bizniki yetarlik buni bo'ansh bun oi yuqorida yuqrdapait yo'q palampusdan deb sapsat sotant'u p va dunyoning dunyoni qoldu ko'p narsa yo'q bugun xo'sh yana bir, bir muhim qabrimizga kelsak Qorxuq əməldarlar sunğan 8 təklif diqqət qolgudu. Mövzulu xəbərimiz. Əlbəttə bu şo yeni vətənimizə yeni dən təyinlənən maşınlıq ayğandən kimmi bu Argentina yas çıxdıqdan kimmi bu arxa-arxadan bu cinayətlərin hidayının bəxşiliyi-nin heç vaxtan özgəlməyidığanlığı hər bir icraatlardan qılıb atqan işlərdən çıxıb durdu.

xitoyga ani qilmani qippa deydigan huquq yo'q ularniki ana shu ularning xalqaroni ham xalqaroni oldida xuddi hamma ishni qonunli qilyopman qonuniy ish qilyapman deyish uchun talab atalmish shu shinyondan ke vakillar keldi bu yeraman mushulari talab qilishaman mundaq qildim degandek bir tuyg'u berib yani yana dunyoni aldash bir sahnasi qurilayotgandek buni his qilyapmiz 8 tavsiya e, 8 e, taklif 148 tavsiyesini sunulan gibi değil mi bu e, emelderler, korşak emelderler. Kayıt kılınışta sunulan 8 teklif, Hıhtay'ın atılmış devletini parçalaşıkı karıştırış kanunu o tüzüşkür gülüşsanla. Devlet ortak tilyizi kanunu o tüzüşkür gülüş. Vetenperverlik kanunu o tüzüşkür gülüş. Emgek kanun, desturi kanun çıkış hizmeti ki tayarlılık gülüştü olursa tekliflerini özlüyor. Öyle bakaydı. Ama yukarı tılgağına bütün bir dünyada ya'ni xitoy ang ko'p ayblanyotgan ya'ni terrorlik qarshturman de yani, butun bir millatni yo'qotolmaysan yani, bu hech qanday qonuniy o'zingnin qonn asos bo'lmagan bir shaklda bunday qilolmaysan uni til tiliziqni cheklash masalasi buni hammasida xitoyni o'ziniң qoni ba har millat o'zinig e, tilini taraqqiy qildira oladi u bu ba, ammo uning amal yo'q muyda hozir bu sunilgan albatta ichini butun buni ichi axborotqa oshkorlanadi nimalar bor albatta bu hargiz e, uyg'ur tilini butunlay erkin qilib e, degan talabni sunamaydiki bular ya'ni hozirgi ijro qilayotgan atalmish davlat o'rtaq tilini ya'ni xitoy tilini asos qilishimiz kerak deganda qonuniy asosga dast deb hozir butun dunyo qonunsizna biznig qonunimizni shundaq teygizish uchun keldi biz zo'rlana shu sharq turkistonga sizlar qo'llab ketayotgan uyg'urlar o'zi talab qilyapti degandek bir safsatini o'ttirg'a chiqarish uchun oldimizgi e, kunlarda o'ttirg'a chiqadigan e, mshu qoni hammash millat vakillari shu e, müşü parlamentga e, a mushlarni no, e, ko'p sonliq ovoz bilan tasdiqlandi bu deb qonuniy asosga ega qilmoqchida bu numissizlar ya'ni bu bu darajadaham de bir yuz qirq sakkiz xil tavsiya bo'lsa bir bira bir yo'l qurilishi e, va aktiv qatnashish Atılmış şingongni mədəniyyət arqılıq uzuqlandırışın küçə etiş qatırlıq nöqtələrə mərkəzləşkin. Səndə mədəniyyət varmı ki, mədəniyyətlə uzuqlandırğan bu yanı? Sən dünyanın ən mədəniyyətsiz, ən qalaq. Sən dünyada tunulmaydığın bir millət qaldımı be kə dünyada? Sən qaysı mədəniyyətin şərq türkistandaqqa sunmaqçısın? Xoş, demək qadirlər görmədir məs mənim o şindaq cinayətlə işləmə oturdu, cinayətlər elib verilə oturdum bu avlik xəbərimizdə e, məşnə ilə tükəssək hazırlıq görürəmədiləriz. E, bir həftənin cəryanı pulub ötən e, məyli xalqara kültürlü olsun, Şərq Türküstanımızla əlaqədar olsun e, xəbərləri sunğam olduq. E, Rəbbim inşallah ömür bəsə e, aldığımız ki həftə həftəçi şey, nurgun yaxşı xoşhallanlıq e, xəbərlərinin e, çıxışını əlbəttə ümid edirik bunun qətərisimiz biz mə vaxtı vaxtıda e, yeni-yeni məzmunlarla dinlərinə xəbərdar qilishqə e, inşallah bu həftə axırdakı yüksənbə gününglə e, xatirjəmlik e, xoşhallıq içə ötüşigə dilək təşmiş. E, Şunuqla proqram axırda ekran arxısdakı pidaî qeyrəndəşirimlərininki yüksənbən yüksənbə deməy işləyətqan pulubmu e, Abdulmalik Yusupcan və başqa ismin atap bulamaya nurgun kıyırındaşlarının emgiki olan ıı, bu sorunla alıtmışı. Bütün programla herkes ıı, e, ekranda bir işki şahsını köyüne alabilen arkasında nurgun pidakar kıyırındaşlarımız var hem ıı, Şu icabetlik dua da dua koşunlarına ümit kılmaz. Silahına bizden kolluşanlar, silahına bizge e, ıı, muşundak meyli inkastırınlar da bulsun, muşundak güzel tileklerde buluşanlar elbette bizdenki. eng kuchlik bizni grig'batlantiradigan xizmatga teqinbak qizg'inligimizni oshiradigan e, bir sabablarnin birisi ekanligi shaksiz bua chunki albatta buni his qila olasizlar bugungida bizdek bir millatninki kechu kunduz mayli xabar ishlash maslisi bo'lsin o'qish maslasia bo'lsin programma jarayoni h narsa xalqimizni uyat tortiyotgan azob uqubatla davomlila ruhiy besin b har bir qarindoshimiz ruhiy besinni ichida Çünkü hoşal bulduğun nesine ait az uçur ayda Şunun için e, bu halkımızın bu halkımızın e, halis duaları, bizim için de kollaşları elbette biz tekim bu hizmetke aktif e, aktifleşip tekim bek enerjimizin küçük yetişimizde ait e, rol oynaydı kaldık. E, şeksizdir. Rabbim ömür bası aldığımız gibi görüşürüz. Aman bu kaçlar. Selamun Aleyküm. ورحمه الله تعالى وبركاته